Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Men Zebun Sahmetovaman, psixiatr, psixoterapevt, psixologman. 40-dan ortiq kitoblar muallifiman va Psixomet klinikasini rahbariman. Mana shu kitobimni vahima, qo'rquv, xavotir kitobim asosida 30 kunlik kundalik yozdim. Ya'ni qo'rquv vahimadan chiqib ketish uchun 30 kunlik kundalik yozdim. Mana shu kundalikni har bir kunida qo'rquv, vahima, xavotirli holatlarda, nevrotik buzilishlarda qanaqa simptomlar bo'lsa, o'sha simptomlardan chiqib ketish uchun bitta kun, bitta dars bo'ldi. Ana shu darslarimizni bugun 14-chi kuni, ya'ni 14-chi darsini boshlaymiz. Doktor zebuniso.uz sahifamizda, Telegram kanalimizda hamda YouTube platformamizda bizni kuzatib borishingiz, qo'rquv vahima bo'yicha offline va onlayn konsultatsiyalar olishingiz, psixoterapevtik ambulator klinikamizni xizmatidan foydalanib, bizda davolanishingiz mumkin. Xizmatlarimiz litsenziya asosida O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi qanoti ostida litsenziya bilan ishlaymiz, ish faoliyatimiz yuritamiz. Demak, bugungi darsimizda mavzui sizda stress bormi degan mavzudir. Hayotingizda stress bo'lmasligining iloji yo'q. Stressga bir ahamiyat bermagan insonda o'zi yo'q. Stress yomon ham emas, yaxshi ham emas. Stress sizning hayotingizning bir bo'lagidir. Shunaqa bo'lib qoldi. Masalan, aytaylikki bundan 70 yil, 100 yil oldinlari bunchalik mashinalar ko'p emas edi va insonlar ko'chaga chiqishganida shovqinni, o'sha tirbandlikni, mashinalarning tez yurishini uncha stress sifatida qabul qilishmas edi. Sababi insonlarning erkin yurishiga xavfsiz yurishga imkoniyat ko'proq edi. Hozir esa o'sha ko'chalarning tirbandligi, axborot oqimlarining ko'pligi, dunyoni har bir chekkasida bo'layotgan voqealarni doimiy eshitib, tinglab, guvohi bo'lib turish, farzandlarimizni mana shu shiddatli axborotlar oqimi bor dunyoda o'z o'rnini topishi uchun harakatlanishini nazorat qilish, xavfsizligini ta'minlash ham ota-onalar uchun, insonlar uchun qandaydir bir qiyin vaziyat bo'lib qoldi. Stress nima? Stress shu voqea hodisaga qarab, mana shu voqea hodisani bir osonlik bilan yechish uchun sizda imkoniyat yo'qligidan yechimsizlik, qo'rquv, xavotirni va men mana shu vaziyatni to'liq bajara olmayman, shu voqeadan yechim topib osonlikcha o'tib keta olmayman deb qarashingizni o'zi stress deyiladi. Ya'ni hayotingizda bo'lib o'tayotgan voqea va hodisalarga nisbatan sizda ojizlik hissini, charchoq hissini, qo'rquv hissini, nolish hissini paydo bo'lishi va bir to'xtamga kelish. Bu vaziyat juda ham og'ir men uchun. Shunchalik ham bir ilojsiz vaziyatga tushib qoldim deyishni o'zini biz stress deymiz. Bu psixologik stress haqida gapirdik. Endi tananing stressi, fizik stress. Ya'ni siz 5 soat, 10 soat aytaylik 3 kun uxlamadingiz. Bu ham tana stressi yoki sizning tanangiz 12 soat uchoqda, samolyotda O'zbekistondan Amerikaga uchdi deylik. Bu ham stress. Aytaylik birdaniga sovuqda qolib ketdingiz. Bu ham tana uchun stress. Ya'ni stressning turlari shunchalik ko'pki,
İnsanlar bu streslerini yengiş üçün tanasidan, fikirləşidən, hareketlerden faydalanıp uşaq halatını yengib ötüşləri gerek ekan. İmtihan stres, ailede kim bilendir tartışıp kalış stres, pulsizlik stres, atelik ertege men işsiz qap geçişim mümkün degen halat stres, attestatsiya bo'larek, attestatsiyadan o'tamanmi, o'tolmaymanmi, bu ham stres. Farzandim tug'ilish kerak, u qandaydir bir ojizroq, aytaylik kamqonlik bilan tug'ilyapti. Nima bo'lar ekan degan fikrlar stres. Mana stres qanaqa? Ya'ni bo'layotgan voqea hodisaga, mana bo'lyapti voqea hodisaga. Sizning qarashlaringiz shu voqeadan qo'rqib ketish yoki shu voqeani yengib o'tolmaslik yoki shu voqeadan yetingib o'tmasdan ham nolib yengilib ham g'ussaga cho'kishni, ko'milib qolishni hammasini stres deb ataymiz. Stres ikki xil bo'ladi: EU stres va distress. EU stres o'sha vaziyatni boshqarishingiz uchun, stresli vaziyatdan o'tishingiz uchun sizga kuch, imkon, jur'at, jasurlik hamda matonat, bardosh, undash topib beradigan tanangizni, aqlingizni, ruhiyatingizni, psixologiyangizni, ichki kuchingizni harakatlari EU stres deyiladi. Distress ana shu stres uzoq davom etsa, uzoq yechimsiz bo'lsa, uzoq sizni qiynasa, uzoq o'sha stresslarga tushib, bir xil takrorlangan bu stresslar, masalan, oilada kimdir sizni tushunmasligi, ovqat yo'qligi, sizga imkon berilmasligi, ishlab pul topa olmasligingiz, ishsizligingiz yoki ish topganda chiqisha olmasligingiz. Bularning hammasi uzoq davom etgan surunkali stres bo'lib, bu surunkali stresslar endi sizni bir dekompensatsion, ya'ni oldingizda kompensatsiya bo'lsa, oldingizda yo'l, chora, resurs topsangiz, bunda endi topishga imkonam yo'q, xohisham yo'q, kucham yo'q. O'ylaban bo'ldingiz, har turli vaziyatlarni sinaban bo'ldingiz, endi yengildingiz. Endi buni distress deb aytamiz. Siliya degan olim mana shu stresslarni o'rganar ekan, stresslarni inson hayotidagi o'rnini belgilab berdi. Gans Siliya o'sha stresslarni insonga, insonni tanasiga, insonni ruhiyatiga qanday ta'sir qilishini va EU stress bilan distressni farqini hamda bu holatga tushgan odamlarni kelajakdagi holatlarigacha Gans Seli bir o'rgandi.